Matbuot uyida O'zbekiston Respublikasi Favqulodda vaziyatlar vazirligi mas'ul xodimlari, Termiz harbiy prokuraturasi, Davlat xavfsizlik xizmati mutasaddilari hamda Surxondaryo viloyati Favqulodda vaziyatlar boshqarmasi, shahar tuman Favqulodda vaziyatlar bo'limi boshliqlari ishtirokida korrupsiya jamiyat kushandasi mavzusida profilaktik yig'ilish o'tkazildi. Xodimlar o'rtasida qonunchilikka rioya qilish, korrupsiyaning oldini olish, tamagirlikka yo'l qo'ymaslikka qaratilgan tahliliy yig'ilish tafsiloti navbatdagi lavhamizdan o'rin olgan. Yig'ilishda dastlab tizimda xizmat intizomi va qonunchilik talablariga qat'iy rioya etish, xodimlar bilan bog'liq salbiy holatlarning oldini olish, xodimlar tomonidan tamagirlikka yo'l qo'ymaslik masalasi muhokama qilindi. So'z olganlar tomonidan yaratilayotgan ko'plab imtiyozlar va ijtimoiy qo'llab-quvvatlashlarga qaramasdan shaxsiy tarkib o'rtasida xizmat intizomini buzish, poraxo'rlik, tamagirlik kabi salbiy harakatlar sodir etilish holatlari kuzatilayotganligi misollar bilan keltirildi. Aytkiraki yurtimizda davlatimiz rahbarining tashabbuslari bilan korrupsiyaga qarshi kurashish tizimida 70 dan ortiq qonun hujjatlari, jumladan alohida qonun, farmon va davlat dasturlari qabul qilingan. Muloqotlar jarayonida har bir xodim vatan tinchligi va xalq osoyishtaligini ta'minlash yo'lida sadoqat bilan xizmat qilishi zarurligi ta'kidlandi. Shuningdek, xodimlar tomonidan faoliyatida yo'l qo'yib kelinayotgan kamchiliklar, xususan xizmat intizomiga rioya etmaslik, o'ziga yuklatilgan vazifalarga mas'uliyatsizlik bilan munosabatda bo'lish, fuqaro muhofazasiga oid profilaktik targ'ibot tadbirlari ko'lamini kengaytirish bo'yicha zarur ko'rsatma va tavsiyalar berildi. Yig'ilish so'ngida yuqorida qayd etilgan kamchilik va holatlarni ijobiy tomonga o'zgartirish bo'yicha tegishli choralar belgilab olindi.